hamma segmentlarga ta'sir qiluvchi faktorlar mana shu narsani yozib olinglar любой segmentda eng katta pul keltirishiga ta'sir qiluvchi faktor mana shu beshta faktor katta ta'sir qiladi ya'ni harakatlanish agar siz harakatchan bo'lsangiz siz aktiv inson bo'lsangiz любой sohada ham passivga nisbatan nima bo'ladi ko'p pul keladi sizga mehnatkash deydi de yoki bo'lmasa harakatchan deydi de, yoki aktiv deydi shunaqa uh, har xil nomlashimiz mumkin harakatlanish qanchalik kuchli bo'lsa shuncha har qanday sohada ham ko'p pul keladi sizga ikkinchisi mas'uliyat har doim ma's'uliyat bilan pul yonma yon yuradi qancha katta mas'uliyatni bo'yningizga olsangiz shuncha katta sizga pul keladi oddiy misol tuman hokimi bo'lsangiz tumanni mas'uliyati oldingizmi shaharnikiga nisbatan kamroq kamroq pul keladi lekin siz shaharnikini viloyatnikini mas'uliyatni olsangiz ko'proq yoki bo'lim boshlig'imisiz sizga kamroq keladi boshqarma boshlig'idan yoki direktor departamenti yoki raisdan nega mas'uliyatingiz kam sizni kam pulingiz bo'ladi o'shaning uchun mas'uliyat olishga qo'rqmaslik kerak qancha katta mas'uliyat olsangiz shuncha ko'p pul keladi prezidentlik mas'uliyat olgani uchun prezident mas'uliyatda u pul emas o'z o'zidan emas mas'uliyat yoki vazir bosh vazir yoki mas'uliyat olganligi uchun ularga shuncha katta imkoniyat katta eshiklar bilim ochiladi ko'pchilik mas'uliyat olishdan qo'rqadi хотя tajriba bilimlari bo'lishi mumkin пrosta mas'uliyatdan qochadi yo man javob bergim kelmaydi deydi natijada past urovenda past pul topadigan holatda qolib ketadi ikkiu emotsional holat deyiladi har qanday emotsional holat yaxshi <susimus> bo'lgan insonga ko'p pul keladi pozitiv deyiladi agar siz постоянно xo'mrayib постоянно jahl bilan yuradigan bo'lsangiz sizga kam pullar keladi agar siz oddiy ishchi bo'lsangiz ham oddiy ofitsiant bo'lsangiz ham xushmuomala pozitiv holatda bo'lsangiz sizga nima bo'ladi o'sha чаевый ham ko'proq pul keladi o'shaning uchun emotsional holat juda yam katta а pozitivlik juda katta narsa xushmuomalalik uh, ya'ni qo'pol dag'al odamga nisbatan xushmuomala odamga ko'p pul kelar ekan ko'proq pul topsa topar ekan xushmuomala odam qo'rs qo'pol dag'al odamdan ko'ra ko'proq pul topar ekan va oxirgi mashtab eng katta narsa mashtab boya boshida nima ibrohim alayhissalom haqida aytdimu manaham shu narsa qanchalik katta mashtab odam bo'lsangiz shunchagina katta pul keladi sizga qancha xurmachangiz qancha masshtabingiz kichkina bo'lsa shuncha kichkina pul qolib ketasiz shuning uchun mashtabni kattalashtirish kerak mashtabni odam bo'lishga harakat qilishinglar kerak mashtab bo'lib o'zinlardan keyin umringlarni oxirigacha va qiyomatgacha yetib boradigan narsalar haqida o'ylashinglar kerak daraxt ekib masjid qurib yoki qanaqadir biznes qursanglar ham ikki yuz yil uch yuz yil qiyomatgacha boradigan biznesni qilib o'sha restoran ochdingizmi nimaga dunyoga mashhur restoran qila olmaymiz o'sha bizdan keyin ham o'sha qiyomatgacha kimdir ovqatlansa hammasini savobi yetib borarekan uchinchisi eq эмоциональный intellekt emotsional интеллektiz qanchalik yuqori bo'lsa ya'ni siz har doim xomush xafa bo'lib yuradigan odam bo'lsangiz kam pul topasiz har doim siz quvnoq kulib tabassum bilan xushchaqchab yursangiz sizga ko'p pul keladi o'shaning uchun emotsional holat juda yam muhim hisoblanadi pul topishda endi nima qilish kerak buni bu keyin to'xta endi oltita manuni bilib oldik oldika oltita manbani bilib oldik endi asosiy vazifamiz juda ko'pchiliklarda noto'g'ri tushuncha bor agar man ishchi kategoriya bo'lsam bo'ldi man millioner bo'lolmayman moliya erkinlikka erisha olmayman odatda ko'pchilik mana shu tushuncha bo'lganli uchun yo o'zini ishi yo biznesga o'tishga harakat qiladi to'g'rimi odatda bitta ishchi bo'lsangiz nimaga ish yoqmaydi xo'jayin bor deysizda de? xo'jayinga далaжит qilishim kerak отчет berishim kerak xo'jayin уже mani qiynab yubordi ezib yubordi deysizlar ishchi kategoriyadan biznes kategoriyaga o'tsanglar ishchi kategoriyada bitta xo'jayininglar bo'lsa biznes kategoriyaa to'rtta beshta xo'jayin paydo bo'ladi o'shanga tayyor bo'lsanglargina biznesga o'tishinglar kerak misol uchun ishchisiz bitta rahbaringiz bor bo'lim boshlig'igiz bor unga javob berasiz biznes egasisiz davlatga javob berasiz nalogga javob berasiz uh, uh, oha tamожняga javob berasiz statistikaga javob berasiz hammasiga javob berishga mas'ulsiz rahbar ular sizga xodimlarga javob berasiz xodimlar ham sizni xo'jayiniz hisoblanadi nimaga siz mas'ulsiz ularga ularni oilasi bola chaqasi biznes bankrot bo'lsa ular ham bankrotlikka uchraydi shuning uchun javobgarlik ko'payib ketadi biznesga o'tganda chunki ko'pchilik ishchi bo'lib yaxshi ishchi bo'lib ham ketib qolib biznes qilgisi keladida shart emas moliyaviy erkinlikka erishish uchun o'zini sohasini tashlab boshqa yo'nalishga o'tish shart emas nima qilish kerak birinchidan o'zini sohasida ko'p pul topishga harakat qilishi kerak qanaqa ko'p pul topishni har bir sohani ko' ko'rib chiqdik to'g'rimi ikkinchidan hamma sohadan pul topishga harakat qilish kerak hamma sohadan qanaqa qilib misol uchun oddiy o'qituvchi ishchi i̇şte. oylik oladimi birinchi sohadan ish haqi oladi to'g'rimi ishchi i̇şte. ish haqi ikkinchi yo'nalishdan pul topishi mumkinmi o'qituvchi repetitorlik qiladi to'g'rimi yoki hozir juda yam osonlashgan instagramda blog ochadi youtubed nimanidir o'rgatadi ham youtube monetizatsiya hisobiga подpiscчикlar ko'paysa pul keladi ham u yerda followerlar ko'payishi hisobiga nima bo'ladi pul topsa bo'ladi hozir to'qson to'qqiz foiz hamma aktyor aktrisalar aktyorligidan aktrisa qo'shiqciligidan pul topa olmayapti hammasi blogerlikdan pul topyapti o'qituvchi ham bloger bo'lishi mumkinmi ikkinchi kategoriya kiradi oже o'zi o'qituvchi zo'r o'qituvchi bo'lsa bilimi tajribasi mahoratini darajasini oshirib bordi o'zini yo'nalishida lekin ikkinchi yo'nalishda repetitorlik qilib ham pul topyapti oже Uzu, o'zini ishi bo'ladi endi ham bilimi zo'r ham bundan topdida endi repetitorligini biznesga aylantirdi o'zi ishchilar ishlatyapti o'zi ham o'qityaptida y to'rtta beshta ishchi ishlab o'zi o'sha shkolada o'zi ham o'qituvchilik qilyapti oylik olyapti ham uzi uni biznesga aylantirdi ujе uchta joydan pul topyaptimi endi uch to'rt so'm pulni yig'ib boshqa joylarga pul tikishni boshladi nima qildi investitsiyadan in in pul topyapti endi o'qituvchilikda qanaqadir ko'rlarni jamiyatini o'qitaman ya'ni har xil ani sotsial sohani ko'tarib chiqsa unga ham pullar keladimi maktab remont qilaman yangi частный bir narsalar nogironlar avisini o'qitaman bolalarni deb tashabbus bilan chiqdingiz kimdir to'laydi pul endi sovg'alarni aytmasak bo'ladi sovg'alarga hamma ham pul beradi tug'ilgan kun qilsa o'qituvchiga ham pul keladi misol to'y qilsa demak nima oddiy o'qituvchi ham hamma sohadan pul topsa bo'ladi demak biz biznesda bo'lamizmi bunda bundan qaysi bo'lishimizdan qat'iy nazar birinchidan o'zimiz sohada ko'p pul topishga harakat qilish kerak o'sha faktorlarga ikkinchidan hamma sohadan pul topishga harakat qilish kerak o'shanda bizani nima bo'ladi aktiv daromadimiz avtomatом ko'payadi maqsad bu yerda nima aktiv daromadni yildan yilga nima qilish edi ko'paytirib borish edi mana shu sohalarni yaxshi tushunib olsak albatta har qanday odam ham ko'paytirish mumkinmi yo'qmi dangasa bo'lmasa o'zini ustida ishlasa bilimga tajribaga intilsa kasbdan kasbga o'tishga harakat qilsa любой sohada ko'p pul topsa bo'ladi shuning uchun sizlarga tavsiyamiz bugungi shu masalan asosiy masala birinchidan moliya erkinlikka erishishni bilish bo'lsa ikkinchi eng asosiy masala shu uh, aktiv passiv daromad evaziga erkinlikka bersak aktiv daromadni ko'paytirish yo'llarini bildirish uh, asosiy maqsadim shu edi